Bu yigit aqli bovar qilmas ishni amalga oshirdi. U Titanikni muzlikka urilishdan saqlab qoldi. Buni hatto haqiqiy kapitan ham uddalay olmagan edi. Gap shundaki, Missuri shtatidagi Titanik muzeyida murakkab sinov mavjud. Siz Titanik kapitaniga aylanasiz va agar kemani muzlikdan burishga muvaffaq bo'lsangiz, sizga $10,000 mukofot beriladi. Bu attraksion Titanikning haqiqiy tezligini 45 km/soatni modellashtiradi. Muzlik esa kemadan atiga 400 metr uzoqlikda paydo bo'ladi. Titanikning og'irligi 55,000 tonna bo'lgan. Uni boshqarish oson emas. Va bu yigit oxirgi 10 yil ichida muzlikka urilmasdan kemani burishga muvaffaq bo'lgan birinchi odam. Muzeyda yana bir sinov bor. Muzdek suv to'ldirilgan chelakda qo'lni 2 daqiqa ushlab turish. Bu suv aynan Titanik cho'kkan hududdan olingan va harorati -2 gradus. 1 daqiqa ushlab turishning o'zi ham ko'pchilik uchun imkonsiz. Muzeyda yana bir simulyatsiya mavjud. U kemaning cho'kishi paytidagi yo'lovchilarning holatini ko'rsatadi. Va eng qiziq tomoni, bu sinovlarni TikTokda Titanik